63-chi dasturga yetib keldik. 63-chi dasturda raqam va kichik lotin harflaridan iborat satr berilgan. Agar satrdagi harflar alfabet tartibida bo'lsa, 0 chiqarilsin. Ya'ni A B C D E F G borku, A B C D ketgan bo'lsa, 0 chiqarsin. Aks holda qonuniyat buzilgan birinchi harf belgisi chiqaruvchi programma tuzilsin. To'g'ri bo'lsa 0 chiqarish kerak ekan, bo'lmasa qaysidir qonunni buzgan. Mana A B X kelgan, ko'rasizlarmi? C yo'q. O'sha qonunni buzib qo'ygan C. A B C D bo'ladi inglizchada. Shuni aniqlaydigan programma Pythonda tuzamiz. Def deyman. Check. Check alfa deylik. Alfabetni tekshiramiz. Text berilgan. Letters deyman. Hop. Birinchi man harflarni hammasini kichkina qilib olaman. Harfmi yo'qmi aniqlab olaman. Ya'ni mana bu yerda man harflarni olib olishim kerak. Sonlar ham bor-da ichida, ko'rasizlar. Sonlarni chochib tashlaymiz. Buning uchun hop, character deyman. Character. Har bitta character oldiyman. Hop. Yaxshi narsa yozib berdimmi? Faqat is alfa emas. Mana buni is lower deyman. Hop. Tekstimizni ichidagi har bitta karakterni olganda edimmi? Mana bunga agar u harf bo'lsa, is lower faqat string va harf uchun ishlaydi. Ya'ni songa ishlamaydi is lower. Shuni hisobiga is lower false bo'lsa, sonlarni olib tashlaydi bu. Bizga harflarni qaytaradi. Endi qiladigan ishimiz bizada loop ishlataman. Birdan to length lettergacha, harflarni uzunligigacha bularni tekshirib olish uchun, ya'ni qaysi biri alfabet o'rnini buzyapti. Alfabet o'rnini buzayotganini bilish uchun mana to'g'ri narsa yozdim. Faqat o'rnini bunaqasi qilib qo'ysam ekan, unaqasi qilib qo'ysa ham farqi yo'q. O'zi uni xohlasanglar mana bunaqa yozgan yaxshi deyman. Agar idan, ya'ni birinchi kelgani ikkinchi kelganidan to'g'ri bo'lsa, to'g'ri bo'lmasa o'zidan oldingi kelganidan o'sha harfni qaytarib yuboramiz. Return deyman. Letters E. Ya'ni nima demoqchiman? Qaranglar, alfabetik o'rni misol uchun qaysidir harfdan oldin qaysidir harf kelishi kerak bo'lsa, bu mana bunaqa tekshirib olsa bo'ladi Pythonda. Unda o'zidan oldingi harf kattaroq bo'lib qoldi degani, bu noto'g'ri kelib qolgan degani. Ya'ni misol uchun S oxirroqda kelib qoldi-ku, shunaqa bo'lib qolgan degani. Endi to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, просто 0 qaytarib qo'ysak bo'ldi. Endi buni tekshiramiz. Input olaman. Tekstni kiriting deyman. Qanaqa tekst kiritadi. Endi men tekstni chiqarib qo'yishim kerak print orqali. Endi tekshirib ko'ramiz. Tekstni kiritamiz. Mana bu yerdan tekstni olib kiritaman. S xato, mana S buzgan deb o'tdi. Qonuniyatni to'g'ri. Buni kiritib ko'raman. Agar qonuniyat buzilmagan bo'lsa, bu 0 chiqarish kerak. 0 chiqardi, sababi qonuniyat buzilmagan ekan. Bo'ldi, hammasi to'g'ri. Demak, 63-chi dastur yechildi.